Aziz yurttaşlar, hem de kanalımız obunachilari, bugün mana hafta günüge çarşamba biz Farg'ona viloyati Yozyovon tumani mol bozoriga yetib keldik. Mollar narxlarini chiroyli qilib videoga olishga harakat qilamiz. Videomiz aralash bo'ldi. Otlarni ham oldik, qo'ylarni ham oldik, novvoslarni ham oldik, sigirlarni ham oldik, hammasidan bor. Sizlarga nimalar narxlari qiziq bo'lsa, bemalol o'z fikrlar kommentariyaga yozib qoldirishlar mumkin. Keyingi videolarimizda xudo xolasa sizlar so'ragan narsalarni videoga olib ko'rsatishga harakat qilamiz. Otlar katta uloq chop etgan va toychoqlarni oldik. Iloji boricha telefon nomerlarini ham yozib qoldirdik. O'zimiz Shahrixonda Cho'ja mol bozorini mol bozoridan va u yoqda mol bozoridan bir videoni solishtirib ko'rasizlar o'zingizlar. O'zingizlar solishtirib ko'rasizlar, sizlarga nimalar narxlar kerak bo'lsa, o'z fikrlaringizni kommentariyaga yozib qoldiringlar. Telefon nomerlarini yozib qoldirdik, dastavkalari bor ekan, hamma yo'g'i bor ekan, telefon qilib bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin. Mana aziz do'stlar, yosh toychoqlardan Farg'ona viloyati Yozyovon tumanidamiz. Toychoqlardan boshladik, xudo xohlasa videomizni ana ko'rsatib o'tamiz, hozir narxlari bilan tanishtiramiz, yoshlari bilan. Ko'rib turibsizlar toychoqlarni. Telefon nomerlarini olib qolamiz. 6 milyondan deyapti ekan toychoqlarni mana. Aka bular necha oylik bu toychoqlar? 7 oy 8 oylik. 6 milyondan hammasi narxi. Kami bor. 6 milyondan kami bor ekan. Telefon nomeringizni berasizmi aka, bir qiziqqanlar bo'lsa telefon qilib so'rashadi. Aytib yuborasiz. 99'lik. 982. 4934. Qiziqqanlar bo'lsa bir telefon qilib aloqaga chiqishinglar mumkin. Dastavkalarni qilib berasizlarmi aka? Kelishib qolsa. Dastavkalarni qilib berar ekan. Mana ko'proq olsanglar arzonroq ham qilib beraveradi. Kattalardan ham bormi aka? Uloq chopadigan katta otlardan. Faqat toychoqlar-a? Faqat toychoqlar ekan mana. Qayerdiki aka bu otlar? Qirg'izniki. Qirg'iz otlar mana. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol telefon qilib so'rashinglar mumkin. Meni olmadi. Oldiroq. Ha. Ot chiqish kerak-da. Mana aziz do'stlar, katta minilaydigan otlardan 12 million 100 qilyotgan. Bo'g'oz ekan mana. Bo'g'oz otdan ekan 12 million 100 so'rashyotgan mana. Ko'rib turibsizlar. Yozyovon tumani ot bozori. 5 milliondan kamiga sotdingmi? Yana 3 ga olyapsizmi? Ha? 3 ga bo'ldi. Ayg'ir qulumtoy degan otdan ekan. 5 million deyapti. Qiziqqanlar bo'lsa telefon nomerlarini yozib qoldiramiz. 5 milliondan kamiga sotmayman deyapti. Necha oylik bu? 1 yashar. 1 yashar? Yo'q. Necha oylik ekan bu? Necha oylik ekan bu? Telefon nomeringizni berib yuborasizmi? Telefon nomeringizni? 91 li 615. 660. 60. 21. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilib so'rashlar mumkin. Dastavkasi ichida ekan. Hozir mana 47 so'rashyapti. Mana aziz do'stlar, uloqqa kiradigan katta otlardan 25 million kami bor ekan. 7 yashar ot ekan. Orqalaridan ham ko'rsatib qo'ysak. Mana ko'rib turibsizlar. 7 yashar ekan. 25 million kami bor deyapti. Aka bozor so'ramadimi? Eng keldinglar-a? Hal bozor so'ramadi mana. Uyda yana bormi aka sotiladigan otlar? Telefon nomeringizni yozib qoldirsak bo'ladimi? Ha. Kesa aka bilan gaplashish kerak ekan-a. Ha, bo'pti, xo'p. Mana aziz do'stlar, katta uloq chopadigan otlardan. Narxi necha pul ekan aka? 15 million. 15 million kam bor. Biri 6 yashar bordir-a? 6 yashar-a? 6 yashar ekan. 15 million kami bor deyapti mana. Farg'ona viloyati Yozyovon tumani ot bozor. Ko'rib turibsizlar. Narxlarni bir ko'rib olinglar. O'zimizni
Shahrixon tumani Holdanbek ot bozori bilan bir solishtirib ko'rasizlar narxlarni mana. Otni sifatlari ham yaxshi, zo'r. Mana aziz do'stlar, mol bozoriga o'tib oldi, yana bol ekan. Aka sementalmi bu? Sementala. Bolasiz necha oyli bo'ldi aka? 4 oyli. Bolasiz 4 oyli ekan. Necha pul deyapsiz? 30 deyapti. 30 million ha? Yana bola 30 million baho etyapti. Necha litr suti bor aka? 15 ta. 15 litr suti bor aka mana. Zoroqdan ham ko'rsatib o'tsak, to'qol variantidan. Mana aziz do'stlar. Olasi nov bo'lsa ekan. Aka, uyda yana bormi sotiladigan mollar? Novoschalari bor, bundan kattaroq. Bundan kattaroq novoschalar bor. Telefon nomeringizni yozib qoldirsak bo'ladimi? Aytib yuborasiz. 99. 99lik. 077. 077. 1086. 1086. Mana bundan katta novoschalar bor ekan. Qiziqqanlar, oladiganlar bo'lsa bemalol telefon qilib gaplashishingiz mumkin. Ular zoti qanaqa u sotiladigan novosch? Sementalar ular ham. Sementalar ekan. Eshik qaydagi? Farg'onada. Farg'onada. Mana telefon qilib bemalol ko'rib gaplashishingiz mumkin. Aka, kelishib qolsa bir dastavkalarni qilib berasizlar-a? Yo'q, dastavkamiz yo'q. Dastavkasi yo'q-a? Kelib ko'rib olib ketishaveradi. Bo'ldi aka, xo'p. Mana aziz do'stlar, navbatdagi molimiz. Qanchalik bo'ldi bolasiz? Bolasi 6 kunlik bo'ldi. Bir 6 kunlik bo'ldi. Unajin novoz. Unajin ekan. Necha litr sut beryapti mol? 15 litr sut beryapti. 15 litr suti bor ekan. Necha pul baho etyapsiz endi? 20 million deyapti. 20 million kam bor. Bozor so'radimi? Necha pul qilishdi? 17 million berdi. Bozorimiz 17 so'rabdi mana. Xolas, unajin 6 kunlik bo'libdi. 15 litr suti bor deyapti. Ko'rib turibsizlar mana. Aka, uyda yana bormi sotiladigan mollar? Bor. Telefon nomeringizni yozib qoldirsak bo'ladimi? Aytib yuborasiz-a? 326 26 04. Nechilik? 91. 91li 326 26 04. 04. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol telefon qilib gaplashishlar mumkin. Qanaqa nonlar bor uyda sotiladigan? Har xil bor. Hammasidan bor-a? Bo'g'ozi, bo'g'ozi ham bor. Ena bolasi ham bor, hammasidan bor ekan mana. Kelishib qolsa dastavkalarni qilib berasizlarmi? Dastavkalarmi? 700 berish. Ha, bo'ladi. Kelishib qolsa dastavkalarni ham qilib berasizlar. Qilib berar ekan bemalol. Mana aziz do'stlar, navbatdagi molimiz. Bolasi nima ekan? Bolasi. Bolasi xunaji necha oylik bo'ldi bu? 12 kun. 12 kunlik bo'libdi. Mana katta ekan. Nechinchi bolasi bu? Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi ekan, necha litr sut beryapti? 10 ta sut. Bahosini necha pul deyapsiz endi? 15 million. 15 million ekan, 10 ta suti bor ekan. Bolasi xunajin ekan, ikkinchi bolasi ekan. Mana ko'rib turibsizlar. Chalalarni ham ko'rsatib qo'yaylik. Aka, uyda yana bormi sotiladigan mollar? Telefon nomeringizni yozib qoldirsak bo'ladimi? 90. 90li. 536 44 76. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilib bemalol so'rashlar mumkin. Qanaqa mollar bor aka uyda sotiladigan? Hammasidan bor-a? Hammasidan bor ekan. Dastavkalarni qilib berasizlarmi kelishib qolsa? Dastavkalarni qilib berar ekan mana. Aloqaga chiqishingiz mumkin. Mana bunimiz baraka bo'libdi. Xunajin ekan bolasi. 8 litr suti bor ekan, 13 ga sotilibdi. Mana aziz do'stlar, navbatdagi yana bolam olamiz. Ko'rib turibsizlar, bu nechinchi bolasi ekan aka? Ikkinchi bolasi necha litr sut beryapti? 3 litr. 4 litrga beraveramiz. 4 litrga beraverar ekan, necha pul baho etyapsiz? 9. 9 million kami bor-a? Bolasi xunajin ekan. Biror oylik bo'lib qoldi shekilliga? 2-chi oyga o'tdi. 2-chi oyga o'tibdi mana. Bozor so'radim aka. Necha pul qilishdi? 82. 82 qildi, ha. Ko'rib turibsizlar. Aka, uyda yana bormi sotiladigan mol? Bor. Telefon nomeringizni yozib qoldirsak bo'ladimi? 99. 99lik. 846. 846. 90.
01. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol telefon qilib so'rashlar mumkin. Qanaqa mollar bor aka sotiladigan? Sigirlar bor. Sigirlardan bor ekan. Bolasini ovozlari, xunajilari hammasidan bor ekan. Aka dastavkalarni qilib berasizlarmi? Dastavkalari ham bor ekan. Eshik qayda? Propan zaparapkan orqasida. Farg'ona Soyboy-a? Soyboy degan mana. Telefon nomerlarni yuqorida qoldirdik. Kimga kerak bo'lsa bemalol telefon qilib so'rashlar mumkin. Mana aziz do'stlar 5 yoshlik 5 kilo deyapti, qisir deyapti. Ko'rib turibsizlar. Bahosi necha pul dedingiz? 12 million. 12 million ekan bahosi. 12 million ekan. Kami bor ekan mana. Mana aziz do'stlar. Nazin so'ragan. Nazin so'ragan akalarimizga narxi necha pul ekan aka? 13 million. 13 million kam bor. Birar yasharmi? Yoshi qanaqa? 2 yasharga borib qolgan. Qochadigan 2 yasharga borib qolgan aka mana. Simental aka bu. Simental barodadan 13 million kam bor deyapti. Bozor so'ramadim aka? Necha pul qilyapti? 9.5 9.5ga berilmayapti mana. Xo'p. Mana aziz yurtdoshlar, Angus barodadan ekan. Bunisi shved, bunisi Angus ekan. Angusiga necha pul deyapsiz? Angusiga 2.6 beryapti. 2.6 bozor beryapti? 2.6 berishyapti ekan. Bunisigachi? Bunisiga 5. 1.5. 1.5 beryapti mana. 4 million 900 5 million 800 mana. Bularning yoshi qanaqa ekan? Bunisi 9 oylik, bunisi 1 yashar. Bunisi 1 yashar, bunisi 9 oylik ekan. Uyda yana bormi sotiladiganlar? Telefon nomeringizni yozib qoldirsak bo'ladimi? Aytib yuborasizmi? Aqlaridan ko'rsatib o'taylik, hozir telefon nomerini ham olamiz. Mana Angus, Angus Shved. Ko'rib turibsizlar. Telefon nomeringizni aytib yuborasiz aka. 94. 105. 05. 05. 00. 05. 00. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol telefon qilib so'rashlar mumkin. Uyda qanaqalari bor? Uyda katta onalari bor. Ha, buni onalari bundan mahnaqalari ham bor-a? Ujalari ham bor yana. Shunaqalari ham bor ekan. Telefon nomerlarini qoldirdik. Kimga qiziq bo'lsa, kimga kerak bo'lsa telefon qilib so'rashlar mumkin. Dastavkalarini qilib berasizlarmi? Dastavkalarini qilib berar ekan mana. Mana aziz yurtdoshlar, yosh novvos so'ragan akalarga. Ko'rsat novvoslar mana. Ular bahosini necha puldan deyapsiz? 4.5. 4.5dan kam bor. Bozor so'radimi? 8. Bozor 2.18 so'radi. 2.18 so'rabdi bozorimiz mana. Uyda yana bormi sotiladigan? Telefon nomeringizni berib yuborasizmi? 91-655-81-04. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol telefon qilib so'rashlar mumkin. Eshik qayda? Marg'ilonda. Qayerda? Marg'ilonda. Marg'ilonda ekan mana. Dastavkalarni qilib berasizlarmi aka? Ha, o'zlari kelishyapti. O'zlari borib ko'rib olishadi. O'zlari borib ko'rib olaverasizlar ekan. Dastavkasi yo'q ekan. Nimada? Mashina o'zi. Ha. Qilib o'zi olib ketaveradi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Xo'p aka, rahmat. Bozoringizni bersin. Mana aziz yurtdoshlar, ovozlar ko'rib turibsizlar. Optim narxlarda, xudo xohlasa. Xoni toza zotli mollardan. Baqaman deganlarga mana ko'chat novozlar. Aka, bularni zoti qanaqa ekan? Ablikol. Ablikol? Rossiya. Rossiya ablikol degan zotdan ekan. Kichkinasi. Qancha? 13 million. Kichigini 13 million kami bor deyapti. Endi aytilish bahosi mana kami bor. Orqalaridan ham ko'rsatib qo'ysak. Ko'rib turibsizlar. Kallalarni ham ko'rsatib qo'ysak, to'qol variantidan ekan. Limuzin. Bunisi limuzin-a?
Bunisi limuzin degan ekan, bular Avlikov ekan. Limuzinning narxi qancha? 15 million kam bor. Hozir bunda savdo bo'lyapti. Ha, 15 million kam bor. Buni bularichi? Bular ham o'sha. Bular ham 15 milliondan kam bor-a? 15 milliondan kami bor ekan. Uyda yana bor-a sotiladigan. Telefon nomeringiz berib yuborasizmi? Aytib yuboring. 94lik. 583. 70-70. Mana qiziqqanlar bo'lsa bemalol telefon qilib so'rashlar mumkin. Mana qovni tog'da zotli parodalardan mana baqaman deganlarga. Aka kelishib qolsa bir dastavkalarini qilib berasizlarmi? Dastavkalarini qilib berarkan, xudo xolasa mana qanaqa zotlardan bor aka uyda? Mazil beramiz Namangan tuman Ulag'ona qishlog'idan. Namangan tuman Marhamat qishlog'ida endi borib ko'rishaveradi o'zlari. Bo'ldi aka, yuqorida telefon nomerlarini qoldirdik, mana kimga kerak bo'lsa bemalol telefon qilib gaplashib borib ko'rib olishingiz mumkin. Mana aziz do'stlar, navbatdagi novoslar bir tanishtirib o'tamiz, ko'rsatib o'tamiz, keyin narxlari bilan, sorti bilan tanishtirib qo'yamiz. Menimcha limuzin degan parodadan shekilli bular mana. Ko'rib turibsizlar. Shoqi uzun ekan. O'tgan safar o'zimiz bozorda shunaqalar ham chiqqan edi. Mana o'zimiz bozor bilan Farg'ona viloyati Yazyovon tumani mol bozorini bir solishtirib ko'rasizlar. Aka narxlari qanaqa ekan ularni? 11 million kam. 11 milliondan kami bor-a? 11 milliondan kam bor ekan. 1 yoshlarga borib bormi? 7 oylik. 7 oyligiga hali yoshiga to'lmagan ekan. Mana 7 oylik ekan. Boqaman deganlarga ko'chat novvoslar. Limuzin degan parodasidanmi, qanaqa parodasi? Yo'q, yo'q, bu simental. Simentallar bular. Bular simental degan parodadan ekan mana. Aka, bular ichida bir baho bo'lgani yoki sotilgani bo'ldimi? 9.5 dan o'pdim so'rashdi. 9.5 dan o'pdim so'rab. Uyda yana bora sotiladigan. Telefon nomeringiz berasizmi? 99lik. 999 85 27. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol telefon qilib ko'rib gaplashib olishingiz mumkin. Dastavkalarni qilib berasizlar-a? Dastavkalarni qilib berar ekan. Ha, dastavka plastik shot hammasiga pul surib, qaysi qanaqa anaqada savdo qilishlar, hammasi qulayliklari hamma yo'g'i bor ekan mana. Do'stlar, tosh qo'zichoqlardan qo'chqor sog'liq aralash ekan. Eng qimmati qancha, eng arzoni qancha bular? 1 milliondan kam bor bular. Hammasi bir xilda-ya? 1 milliondan kam bor mana, 1 milliondan tanlab olasizlar. Mana qo'chqori ham bor, sog'lig'i ham bor ekan. Bunaqalardan ko'pa sotiladigan aka? Ko'p, ko'p. Telefon nomeringizni yozib qoldirsangiz. 99lik. 868. 868. 11.60. 11.60. Eshik qayda aka? Tashlag'da. Tashlag'da ekan. Kimga kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqib gaplashishlar mumkin. Dastavkalarni qilib berasizlarmi aka? Dastavkalarni qilib berar ekan mana. Mana aziz do'stlar, ena bola qo'y so'ragan obunachilar bor edi. Ena bola qo'ylar mana. Bolalari qo'chqor sog'liq aralashmi? Aralash ekan. Usorimi bularni? Usoridan nechta pul deyapsizlar ularni? 3 milliondan kami deyapti. 3 milliondan kami bor. 3 milliondan kami bor ekan. 3 milliondan kami bor deyapti mana, ko'rib turibsizlar. Bu Edilbay. Bunisi Edilbay mi? Edilbay. Ichida sotilgan yo savdo bo'lgani bo'ldimi? Ha, savdo bo'lyapti. 2.5 milliondan hammasini ichadi. 2.5 milliondan o'pdim so'rashyapti ekan mana. Telegramdan har bir o'zi vodiy bo'ylab bepul qovar beradi bu. Dastavkasi bor ekan. Telefon nomeringizni yozib qoldirsiz. 75 40 50. Nechilik? 91lik. 91lik 675 40 50. Umidjon aka. Bemalol bog'landi. Bemalol telefon qilib ko'rib gaplashishingiz mumkin. Dastavkalari bor ekan. Kimga qanday qo'ylar kerak bo'lsa, mana telefon nomerlarini qoldirdik. Bizga. Mana bu yerda ham bor ekan. Bu ajratli sifatini bizyapti. Bular usori? Ha, usori. Yoshlari qanaqa bular? 2 yashar, 3 yashar, 4 yashar. 2 yashar, 3 yashar, 4 yashar. Bu bolasi qaysi birining bolasi bu? Bu hammasiniki. Yo'q. Yetimmi bu? Ayib, hammasini bolasi bor deyapti, hammasini. Ha, hammasini bolasi bor. Ha, hammasini bolasi bor ekan. Endi bolalar nechta puldan? Bular 3.5 dan kam bor. 3.5 dan kam bor. 3 milliondan qilibdi, 3.5 dan kam bor. Telefon nomer aytib yuborasiz yana. 91lik. 91lik. 675. 675. 40 50. 40 50.
qiziqarlar bo'lsa bemalol telefon qilib aloqaga chiqishingiz mumkin. Arzonroq beradi. O'zbekiston bo'ylabmi yoki vodiy bo'ylabmi? Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab dastavkalari bor ekan. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Telegram hamma yo'q bor-a? Hamma yo'q bor. Telegramlar ham bor ekan mana. To'g'ri, azizlar. Mana aziz do'stlar, bular ham yana bola qo'ylardan. Bular narxi qanchadan ekan? 2,5 milliondan kami bor. Bu onalari necha yosh endi? 2 yashar, 3 yashar ekan. 2,5 dan kam bor. Qo'chqor sog'liq aralash ekan bolalari. Mana ko'rib turibsizlar. Telefon nomerlar qoldirdik. Kimga qanday qo'ylar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib gaplashishingiz mumkin. Mana aziz do'stlar, yosh nazni so'ragan akalarimizga mana ko'rib turibsizlar. Nazizalar qorasi ham bor, olasi ham bor. Arqalardan ham ko'rsatib o'tsak. Videomizni qisqa qilamiz erik qolmasliklar uchun. Yoshlarini hozir tanishtirib o'tamiz, ana kallalari hamma. Ular necha oylik bular, tog'a? 4-5 oy, 6 oy, har xil. Nech puldan bo'xotayapsiz? 3dan beradilar, 3dan. Ular 28dan beradi, 28dan. 3dan bermadingizmi? Yo 3 million 28dan bermayapti. 28dan bermayapsiz. 2 million 800dan berilmayapti. Mana hammasini so'rashyapti, 2 million 800dan. Uyda yana bormi sotiladigan? Bor. Telefon nomeringizni yozib qoldirsak bo'ladimi? Aytib yuborasizmi? Nima, ey, mana alam. Mana aziz do'stlar. Qaydansiz siz? Men Bostondanman. Bostondanman. Yana kim? 90lik. 307 0415. Qiziqqanlar bo'lsa mana bemalol aloqaga chiqib so'rashingiz mumkin yosh nazinlardan. Do'stlar, navbatdagi biz aytsalarimiz, nazinchalarimiz. Yosh qanaqa ekan qorasini? 1 yasharga borgan yo'q. 1 yasharga borgan yo'q. Bunisi bundan afzal 6 oylikka. Narxchi? Narxini 32 qilyapti, bunisi 28. Buni 28, buni 32 qilyapti. 6 millionga boryapti ekovi. Mana ko'rib turibsizlar. Aziz do'stlar, siz necha pul deyapsiz? Men 7 beringlar deyapman, 6 ga chiqyapti. 7 ekoviga 7 so'rayapsiz-a, ekoviga 7 million beringlar deyaptikan, 6 so'rashyapti ekoviga. Mana arqa ko'rinishlarini ham olib qo'ysak. Farg'ona viloyati Yazyovon mol bozori. Mana aziz yurtdoshlar, navbatdagi mollarimiz mana uzoqroqdan ko'rsatsak, ko'rib turibsizlar. Uni azinaga hammasi? Tanlab olish 34dan nomerlar qoldiriladi. Bo'l, tanlab olish 34dan nomerlar qoldiriladi, aytib yuborasiz. Nomeringizni. 99lik. 119. Necha? 119. 119. 1290. 1290. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol telefon qilib so'rashingiz mumkin. Yoshlari qanaqa bo'ladi? Yoshlari 5-6 oylik. 5-6 oylik go'zakchalar mana. Mana dastavkalarni qilib berasizlarmi aka? Dastavkalarni qilib berar ekan mana. Qiziqqanlar bemalol telefon qilib so'rashingiz mumkin ekan. Mana aziz do'stlar, navbatdagi bo'zachilarimiz bu yerda 3 degan, hozir narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Aka, necha puldan deyapsiz ularga? 4dan so'rayapmiz. 4 milliondan kami bor, bozor so'radimi? So'rab turishdi. Necha pul qilishyapti aka? Oxiri 34 qilishdi. 34 qildi. Bunisini 33. Estonda 36. Estonda 36 qilishibdi. Bular necha oylik endi? 6 oy, 7 oylik. 6 oy, 7 oylik bo'zachilar aka mana. Uyda yana bormi sotiladigan? Telefon nomeringizni qoldirsak bo'ladimi? Aytib yuborasiz. 94. 94lik. 501. 14. 14. 14. 14 ekan, bemalol telefon qilishingiz mumkin. Aziz yurtdoshlar, mana dastavkalarni qilish beradi, qanaqa bo'zachilar kerak bo'lsa ko'rib gaplashishingiz mumkin.